Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar va YouTube ishqibozlari va it ishqibozlari. Mana bugun biz haftaning yakshanba kuni 5-yanvar. Bugun biz Farg'ona viloyati 5 boladagi it bozoriga keldik. Akalarimizni taklif va istaklariga ko'ra qo'ldan kelgancha video olishga harakat qilamiz. Agar videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Qani endi bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Aka, bu alabaymi bular? Qanaqa zotli? Toza. Toza alabay. Bu turkmeniski degan, bu qanaqasidan bu? Ota-onasi turkman. Qancha bo'ldi? Necha oylik bo'ldi bular? 1,5 oylik. Erkakmi kelasi ham? 1,5 oylik erkak olabay, nimalar turkmeniski olabaylar ekan. Kelasi ham erkak ekan, 1,5 oylik bo'libdi. Yana turishini qarab. Aka, qancha baho aytyapsiz? 2 milliondan har birini. 2 milliondan kami bor ekan mana. Otalari zoti yaxshimi? O'zingizda zoti, zoti o'zlari degan ko'rsatib olishlaringiz kerak, ko'r. Oqtosh, o'tgan safar ham aytdingiz, oqtoshning nevaralari ekan mana. Qancha baho qilishdi buni? 1,5 dan bermayapsizmi? 1,5 milliondan qilishdi, berishmayapti degan. 2 milliondan kam bor ekan. Aka, ozgina bilan ish bitami? 1,5 ga qo'shsa yo bormi? Sheriklari bordingiz, qancha sotdingiz ularni? 1,7 million, 1,8 million, 1,7 million, 1,8 million, 2 milliondan sotishibdi mana sheriklarini. Oqtoshning nevaralari ekan, kim tanisa Oqtoshning nevaralari ekan bu. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz, kimga kerak bo'lsa telefon qiladi. 91-li 158 8805 ismlari nima edi? Dilmurod akamga telefon qilaverasizlar mana. Oqtoshning nevaralaridan ekan. Mana hurmatli obunachilar, angliski mastif dedingiz-a? Angliski mastif degan itimizdan chiqibdi, mana bolalari bor ekan 3 ta. 3 ta tug'di xolasmi bu? Qanaqa mana bolalar? Erkak? 2 ta erkak, 1 ta qiz bola ekan. Bu itimiz necha yashar? 2 yashariga yaqinlashib qoldi. Qancha baho aytasiz bunga endi? Hammasiga qancha baho aytasiz? 600 ming kam bor ekan mana. Angliski mastif dedilarmi? Angliski mastif itamiz ekan. Ikkitasi erkak ekan mana bu kichikchalari. Bular hali urushadigandanmi, urushadimi bular ham? Ha? Baho qilishdimi akam buni, sir bo'lmasa? Baho qilishdimi? Bitta kuchukni 600 ming sotdingiz. Enasi qancha bu? Ena bola hammasi bo'lsa? Yo'q, enasi. Faqat bolalarini olib chiqdingiz xolosmi? Enasi qolib ketasizmi? Men ena elning bolalari bilan 600 ming debman men. Bu kuchuklar bittasi 600 ming, kami bor. Bitta sheriklarni 600 ming sotdim mana hurmatli obunachi, enalarni sotishmaydi degan. Faqat emib turgan olib chiqibsiz-da, emizib turgan, ha? Nomeringizni aytasizmi aka? Kuchuk nomeringizni aytasizmi, agar bo'lsa kuchuklarni olishadi. Ayting. 93-li? Ha. 784. 2 ta 41. 41 41 nomerga telefon qilaverasiz mana. Sotilmay qolsa mana bolalari bor ekan, olishlari mumkin. Bilan chatish. Mana kuchuklarimiz bor. Necha oylik bular? 2 3 oylik bor-a? 2 oylik. Bu yevropeyski dedingiz-a buni? Avtochka kichik. Bu yevropeyski mana avtochkamiz ekan, buni nemetski bu. Ha, bunisi nemets. Bu nemetski avtochkamiz ekan mana. Qancha aka bular bahosi? Bular 100 dollar. 100 dollardan. Kami bormi? Cho'pon itlari ham bor. Bu cho'pon itlari qirg'iz itlari bular. Qirg'izistonlik kuchuklar. Mana Qirg'iziston cho'pon itlari ekan mana. O'g'il ekan. Kuchaklar, kuchuklarni udarlar ekan mana. Qancha bu Qirg'izistonniki aka? Mana ular 450 ming. Yomon qitmiragan, mana uni zajjimdir bo'lsa-ki. Qirg'izistonda mana cho'pon itlardan bor ekan, mana nemetski avtochkalardan bor ekan. Hammasidan bor ekan. Ular qanaqa, o'zimiz jaydarlardanmi aka ular? Ha, biz o'zimiz jaydarlar. Nomeringizni aytasizmi? 91-li. 91-li. 107.
4038 nomerga telefon qila olasizlar mana. Avcharka o'zimizning qirg'izliklardan va nemetsk avcharka ham bor ekan mana. Mana hurmatli obunachilar, bu qanaqa zot? Alabay. Turkmenskiy alabay ekan. Erkak bu? Turkmenskiy alabay kichigimiz bor ekan. Necha yashar bo'ldi aka? 2 yasharli itagan bu. Bahosi qancha? 200 dollar kami bor. 200 dollar kami bor. Baho qilishdimi? Baho qilishgan 200 dollar kami bor ekan mana. Burishtirganmiz aka buni? Burishgan yo'q hali. Katta mana baqvo deyt ekan mana hurmatli obunachilar. Kimga kerak bo'lsa nomeringizni berasizmi aka? Ha? Nomer bermaysizmi? Xo'p, nomer berishmaydi ekan mana. 200 dollar kam bor ekan. Ayting nomeri bo'lmasa. 90 likmi? 290 5189 nomerga telefon qilib olasizlar, mobil sotilmoq qolsa kelishib qolsalar ham olishlari mumkin. Turkmenskiy alabay itimiz. Mana hurmatli obunachilar, yana katta itimiz bor ekan. Bu qanaqa dedingiz? Qirg'iz itga alabay chatishgan ekan bu. Bu qariroq shekil, ha? Qariroqmi? Ha. 3-yil. 3-yilmi? 3-yil ekan bu. 3 yashar, 3 yasharda. Qancha bahoda? Ichida yuraveradi ekan. Qo'ydi ichida yurib qo'y boqarit ekan. Cho'pon ekan. Cho'pon. 1 million baho aytyapti. Baho qilishdimi aka birandas? Hech kim qilgan yo'qmi? O'zlari ham cho'pon ekan. Aka hozir o'zi qo'y haydash kerak. 200 ta qo'y bo'ldi. Bu qo'ydi ichida yurgan itdanmi bu? Solishadimi bu? 1 million kami bor ekan. Baho qilgan yo'q hech kim. Nomeringizni aytang bo'lmasam. Sotmay qolsangiz, birantasiga qiziq bo'lsa oladida, xudo xolasa. Telefonim jonikini yozib olaylik. Ayting. Bozor olam 97lik. 271 34-35 nomerga telefon qila olasa, mana cho'pon itimiz ekan mana, qorovul. Urushtirib ham ko'raverasizlar ekan. Baqvat degan-a vobsha, lekin. Baqvat degan. Mana yerda qirg'iz itimiz ekan. Bu tezda qirg'iz it aka bu. Toza. Toza qirg'iz it ekan. Necha yashar bo'ldi? 8 oylik bo'ldi. 8 oylik endi bo'ldimi? Yosh ekan-da, kuchay ekan. Qancha baho aytasiz bunga? Ha? 100 dollar. Kami bormi? 100 dollar kami bor ekan mana qirg'iz itim. Baho qilishgan yo'qmi aka hech kim? 400 ming? 400 mingga berishmayapti ekan. Haqiqat qirg'iz it ekan mana. Bo'riga o'xshagan kallalari ham. Mabir aka, olib qo'ying. Katta it ekan juda. Kameradan kichkina ko'rinyapti, lekin juda katta it ekan. 8 oylik kichigimiz. Nomeri bermaysa? Ayting. 90 lik. 406. 26. 26 27. Telefon qilib olsa shu aytib o'tgan nomerimizga, agar sotilmay qolsa, 8 oylik chesta qirg'iz itimiz ekan. Kelishtirib bering, vakillar o'tlari boqar ekan. Mana hurmatli obunachilar, xashak itimiz chatishgani bor ekan, bu alabayga chatishgan shekil-a. Katta ekan, qancha baho aytyapsiz buni? Ko'ndan chiqargan. Ya siz o'zingiz qancha baho aytyapsiz masalan? Biz zerikdik, xullas kelon uyda ikkita bor. Ha. Bu turg'izingchi bu katta ekan, bu xashakini kattasidan ekan-da. Baqvat ekan, bu chatishib qolgan ekan-da. Qancha baho qilishdimi? Hali baho qilishgan yo'qmi? Mana xashakimiz chatishgan ekan, amakim o'zlari ham bilishmaydi ekan qanaqa zotligini, lekin xashaki deyishadi. Chatishib qolgan ekan. Hurmatli obunachilar, mana kimga kerak bo'lsa olishlari mumkin. Nomeringizni ayting. 94lik. 272 1342 nomerga telefon qila olasizlar. Mana hurmatli obunachilar, pitbulimiz bor ekan, toza moskovskiy dedingizmi? Moskovskiy. Aniq moskovskiy pitbul. Moskovskiy pitbul ekan, bunga uruqqa qo'ygani it axtarib chiqishibdi, sotishmaydi ekan buni. Bu necha yoshi bo'ldi bu? Bu deta 4 yosh bo'ldi. 4 yosh bo'ldimi? Bolalarni olganmisiz oldin? Olganman. Sotgansiz hammasini. Yaxshi urushgan bolalar.
Bolalar yaxshi yurishgan. Buniki opasi ham bor. Opasini qizini berib qo'ydik baqir. Ha. Sotishmaydi ekan. Buni hozir yaxshi zot izlab chiqibsiz-da, ha, pitbull bo'lsa qo'shar ekan-da bunga. Yaxshi bo'lsa qo'shamiz. Yaxshi zotli pitbull bo'lsa, toza bo'lsa qo'shishar ekan. Bunga urug' izlashib chiqibdi ekan, sotishmaydi ekan. O'zim baliq qilib yuboribsizda uni. Bu turkmenskiy alabaydami bu? Ha aka. Chistami turkmenskiy alabay yoki chatishganmi? Mana turkmenskiy alabayimiz bor. 80 kunlik dedingiz, ha? 80 kun bo'pti, tishlarini ham tushirmabdi, ha? Nasi chiqmas. 200 dollar kami bor ekan mana. Ancha-muncha boqib qo'yibsiz, ha? Baho qilishdimi? Baho? Men kelyapti qilar. Yo'q, hech kim qilmadimi axir? Hada nomer bermadingiz 150 ga. 200 bo'lsa berasizmi? Nomeringizni ayting bo'lmasa. 106 58 06. 90likmi? 91-li 106 58 06 raqamiga telefon qilib olasizlar. Mana 80 kunlik bo'pti kuchugimiz. Hali tishlarini tushirgan yo'q ekan. Turkmenskiy alabay, baqvat kuchuk ekan. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, it ishqibozlari akalarimizdan iltimos, podlissa qilib gruppalarda kanalimizni rivojlantirib, podlissa qilib yuboringlar. Bizdan yiroqlashmanglar, rahmat e'tiborlaringiz uchun.